بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: عسل شفا ديلجان قايسي ورنلرده استعمال قلنادي سنت كما وفق دبتلار. بنو اچون برنچ ورنده تبابت كما وجد قلنادي. طيب النووي ده حكم شو اصل ده؟ يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلا برنسان شفا ديگن بوسلر، برنسان شفا ليگه حق ده گفرگن بوسلر، رسول الله طبيبلیگ اچون كما گن بزگه؟ رسول الله بزگه شريعت ده ارگت اچون كي گلر. Shu asnosida bizga ba'zi narsalarda bir ilohiy hikmat bilan shifosi borligini ishora qilib ketganlar. Endi o'sha narsalar qachon shifo, qaysi o'rinda shifo, qanaqa kasallikka shifo, uni mana tabibat, tabobat bilan, tajriba bilan bilinadi. Xuddi shuning uchun masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qustul Hind haqida aytganlar. Qustul Hind degan bir o'simlik bor. Shunaqangi narsa, ya'ni shifo baxsh bir giyoh, shunga o'xshagan narsa, giyohga o'xshagan narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Alama tadlaguna avladakum bihadhihi al-alaiq." Sahih Buxoriy kelgan hadis bu. Nimaga bolalaringni qiynab tomog'ini artib yotasizlar deyman, tomog'i shishganda, angina bo'lganda. Odamlar tomog'ini boylab artib yotadi. Nimaga shunday qilasizlar? "Alaykum bi qistul hind." Mana shu qistul hinddan foydalaninglar deganlar. Burundan yoki og'izdan tomizilinadi. Bunda 7 ta shifo bor. Birinchisi shu tomoq ishligi, ya'ni angina, ikkinchisi zotul jam kasalligi deganlar. 7 ta narsaga shifo bor deganlarda ikkitasini aytganlar. Qolganlarini 5 tasini aytmadi. Nimaga desa, ana shu shariat tabobatni o'rgataman deb kelmagan bizga. Bir ishora qilib qo'yapti, xolos. Qolganini o'zing tajriba qilib, tabibni olib kelib, sinab ko'rib, boshqa qilib bilib ol degani. Bir ishora qilib qo'yapti, xolos. Asalga ham xuddi shunday Alloh Qur'onda aytdi: "Fihi shifaul linnas." Bunda odamlarga shifo bor dedi. Umumiy keldi, shunda nimaga shifo, nimaga shifo emas? Endi buni insonlar tajriba bilan bilib oladi. Rasululloh ham shuning uchun asalda shifo bor dedilar. Har bir kasallikka, uni qanaqa kasallikka, qanchasiga shifo aytib o'tirmadilar. Shuning uchun ham Sahih Buxoriyda hadis kelgan, bir odam kelib Rasulullohga aytadi: "Ya Rasululloh, mening bir akamni ichi ketib qoldi" deydi. Mana bu savol o'zi bir dalolat qilyaptiki, odamlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hamma dardini ko'tarib kelgan. Shuning uchun ham hozirgi kunda mana shunaqa narsalar bo'lsa, ba'zilar masalan ahli ilmlar bo'lsa, odamlarni bir urushib beradi. "Men senga tabibman" deydi. "Bor tabibdan so'ra" deydi. Unaqa emas. Mana Rasululloh payg'ambar alayhissalomga odamlar qornim og'riyapti deb kelgan. Butun insonlarni g'amini oladigan, yo'l ko'rsatadigan odam bo'lganlar. Boshqalar kim bo'pti ya'ni? Yoki ba'zilar aytadiki, "Ha, bu ham javob beraverar ekanda shunaqa narsalarga. O, haydab urushib bormaydimi? Boshqa narsani, bundan o'lan narsani bayon qilsa bo'lmaydi." Ba'zilar osmondek bir g'oyalarni qo'yadi, oldidagi odamni ehtiyojini hali ado qila olmasdan. "Ey, ummatni g'am bosib ketganda, ummat go'r bo'lganda, ummat yer bo'lganda sani savolingni qara." Ha, shunaqa savollardan ummat bo'ladi. Har bir odamni g'amidan ummat tashkil topadi. Ummatni g'ami tashkil topadi. Har bir odamni g'amini aritmasdan turib ummatni g'ami arimaydi. Hamma odamni g'amini artish kerak, shariatda bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q, biz bilmaymiz deb artish kerak. Shuning uchun Rasululloh taolo mana qornim og'riyapti deb kelgan. Rasululloh sollallohu shunday aytganlarki, "Asal ichiraking" deganlar. Haligi odam borib asal ichtirgan, yana qaytib kelgan. "Ya Rasululloh, ichtirdim, bu aks ta'sir qildi, yana battar ichib ketyapti buni" deydi akamni. Rasululloh yana ichir deydilar. Haligi odam borib yana ichiradi, yana ichib ketyapti deydi. Rasululloh yana ichir deydilar. Haligi odam borib yana ichirib, "Ya Rasululloh, ichi to'xtamayapti akamni" deganda aytadiki, "Sadaqallohu va kazaba batnu akhik." Ey Alloh rost aytgan, ichiraver, akangni qorni yolg'on aytyapti deydilar. Yani nima degani bu? Alloh aslida shifo bor dedimi, sen shunga ishonda ichiraver. Akangni qorni yolg'onchilik qilyapti degani esa, ya'ni kasallik ketishdan oldin bir qo'zg'alib oladi. Mana odamni isitmas chiqishligi ham shu kasallik ketayotganligidan alomat. Yoki aksirib yutalaverishligi ham kasallik ketayotganidan alomat, yoki terisiga, labiga bir toshmalar toshib ketishligi ham kasallik ketayotgan, chiqib ketayotganligidan alomat. Xuddi shuningdek, mana asal ichida urganda uni ich ketishligi ziyoda bo'lishligi ham shu kasallik ichida, ya'ni bir zamonaviy tilda aytsak, infeksiya. Mana shu narsa chiqib ketishligidan bir alomat. Ichiraver, chiqib ketadi, Alloh rost aytgan. Chiqib ketadi degan. Haqiqatda borib ichiravergan, shu bilan ichi to'xtagan. Ana shuning uchun bu asal bilan yoki boshqa bilan davolanganda shunaqangi tajribalarga ham qaraladi va sabr bilan bu narsada davolaniladi. Shifo esa Allohdan deb umid qilinadi, asaldan yoki boshqa doridan emas. Vallohu alam.